Hop, keyingi savolimiz 8, 11, 6. Kaliy gidrosulfit va kalsiy karbonatdan iborat 128 gram aralashmamiz bor ekan. Shu aralashmaga ashqalor ta'sir ettirilsa, argonga nisbatan zichligi 1,67 ga teng bo'lgan gazlar aralashmasi hosil bo'ldi. Va shu gazlar aralashmasi bromli suvdan o'tkazilganda, shu bromli suv eritmasi rangsizlanarkan. Savolda ikkita narsa so'raldi: ashqalorni modda miqdori va bromli suvni foiz konsentratsiyasi nechiga teng bo'ladi deb. Xo'p, bu yerda men ishni sal tezlashtirish maqsadida ikki reaksiyani yozib oldim. Demak, kalsiy karbonat ashqalor bilan ta'sirlashsa, kalsiy xlorid karbonat angidrid suv chiqadi. Kaliy gidrosulfit ashqalor bilan ta'sirlashsa, kaliy xlor SO2 va suv hosil bo'lar ekan. Bu yerda reaksiyalarimizni tenglashtirib ham oldik. Va masalan shartida aytilgan bromli suv bilan ta'sirlashyapti gaz aralashmasi. Demak, bu yerda karbonat angidrid bilan SO2'miz ikkalasi gaz. Bromli suvdan o'tganda faqatgina SO2 reaksiyaga kirishadi. Oltin gurtu oksidi karbonat angidrid reaksiyaga kirishmas ekan. O'shanda reaksiyamiz suv, oltin gurtu oksidi va brom o'rtasida boradi. Natijada sulfat kislota va H brom hosil bo'lar ekan. Demak, birinchi qiladigan ishimiz shu reaksiyalarni yozib olish edi. Ikkinchi ishimiz: bizga o'rtacha molar massani topib olsak, bizga o'rtachani topish uchun zichlik berilgan 1,267. Uni ko'paytiramiz 40 ga. O'shanda o'rtacha chiqarkan 50,68 gram taqsim mol. Demak, shu bo'yicha 3-chi ishimiz diagonalga qo'yamiz. Hop, SO2 bor, CO2 bor. Buning og'irligi 64, buniki 44. O'rtachasi 50,68 bo'libdi. Hop, kattasidan kichigini ayirdik. Ayirdik 64 dan. Chiqdi 13,32. 44 dan ayirsak 50,68 ni, bu 6,68 chiqar ekan. O'shanda bularni nisbat oladigan bo'lsak, 2 ga 1 ga to'g'ri kelyapti. Ya'ni bu 1, oltin gurt toroksidimiz 1, uglerod toroksidimiz 2 molga to'g'ri keldi. Endi shu nisbatlarni vaqtinchalik mol deb qabul qilib turamiz. Vaqtinchalik, chunki bizda proporsiya yana davom etadi. Masalan, davomida biz 1 ni oldik. Buni SO2 ga qo'ydik, 2 ni oldik, karbonat angidridga qo'ydik. Va shu yerdan ikkita proporsiya qilib olamiz. Ashqalorga mol olib o'tamiz birinchi navbatda, keyin tuzlarga. Hop, birinchi reaksiyamizda 2 ga 1 bo'lsa, demak 2 ni 2 ga ko'paytirsak, bu chiqadi 4. Bu tuz uchun o'tadi. Tuz uchun o'tadi 2 bo'lib. Demak, ma'lumimiz 1 bo'lganligi uchun. Ma'lumimiz 1 ga 1 holatda turibdi. Demak, 1 bo'lsa o'zi, 1 ni o'zi tuzimizga ham 1 bo'lib o'tdi. Hop, o'shanda bizda 1 mol kaliy gidrosulfit va 2 mol kalsiy karbonat bo'lgan ekan. Endi ularni hozir qilgan ishimiz 4-chi ish bo'ldi, mana proporsiyalar. Keyingi ishimiz shu massasini, tuzlar massasini topib olish bo'lsin. 2 ni ko'paytiramiz 100 ga. 100 ga chiqadi 200 gram. 200 gram. 1 ni ko'paytiramiz kaliy gidrosulfitni og'irligi 120 ga. Demak, o'zi chiqadi 120 gram bo'lib. O'shanda tuzlarimizning jami massasi 200 ga 120 ni qo'shadigan bo'lsak, bizda chiqadi 320 gram tuzlar. Yozib qo'yamiz mantiqki 320 gram tuzlar. Xo'p. Bizda tuzlarni 320 gramligini bildik. Ana endi, xo'p, tepadan men joy ochib olay. Proportsiyani amalga oshirib, birinchi so'ralgan narsa, ya'ni ashqlorni modda miqdorini topishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p. 320 gram tuzlar bo'lganida bizda ashqalorning umumiy miqdori 4 molga 1 mol, jami qo'shilsa 5 mol bo'ladi. Mana bu yerdagi 4 ga, mana bu yerdagi 1 qo'shilyapti. Jami 5 mol. 5 mol ashqalor bo'lsa, bizani masalan shartida necha gram keldi tuzlar? Tuzlarning massasini aytildi 128 deb. 128 gram tuzli bo'lganida bu nechiga to'g'ri keladi deb, mana endi ashqlorni haqiqiy molga to'lamiz. Bu to'g'ri kelar ekan 2 molga. Xo'p, shu proporsiyani davomidan bizga bromli suvning konsentratsiyasi kerak. Bromli suvni topishimiz uchun biz SO2 ni topishimiz kerak, to'g'rimi? SO2 ning modda miqdori 1 mol.
Mana nisbat bo'yicha olganimizda 1 mol SO2 bo'lganida 2 mol ashqalorda bu qancha? O'shanda buni hisob-kitob qilsak, bu 0,4 molga to'g'ri kelar ekan. Xo'p, bu 4-chi ishimiz bo'lgan bo'lsa, mana mana proporsiyamiz 5-chi ish bo'ldi. Xo'p, 6-chi ish endi mana mana bitdan ketadi. 6-chi ishimiz mana bitdan ketadi. Demek moli 0,4 ekan. 0,4imiz bromga o'tadigan bo'lsa, 0,4 bo'lib o'tadi. Xo'p, 0,4ligini bildik. Mana bitta 7-chi ish qilib yozaman. 7-chi ish 0,4ni ko'paytiramiz 160 ga va bo'lamiz eritmani massasi 400 gramga. O'shani hisob-kitob qilsak, bu to'g'ri kelar ekan 16% ga. 16% ga. Xo'p, savolda 2 ta narsa so'raldi. Ashqalorni modda miqdori bu 2 mol. Bromli suvni massa ulushi bu 16%. Demak, 2 molga 16% degan javob olar ekanmiz.